Ancha yo'q deb turibsizlar. Yo'q, endi biz Bering, maza qilib. Beramiz. Keyin chiqadi, Beramiz aka, keyin chiqadi aka. Ha, biz anaqa jo'rab Taniyman bu yoqni. Kecha ham He, taniysizlar ekan, beringlar, ichsa qolibdi deyapti. Mashina. To'g'risida 100 dollar ham bermaysizlar, bo'pti mana. Ichsa qoldi, ozgina qoldi deyapsizlar. Xursandchilikdan beringlar. Nechi pul dedinglar sizlar? Ha, 6 deyapti, dedi. Yuragi, qalbi. Oltidan jinni balandini ko'rdi. Akaga aytsa, 13 deyapsizmi deyapti. Aka, bozor olamiz, siz dumalak ekan bo'lsa bitta qo'shib bering. Oltidan jinni o'tsin aka, sizga beraylik. Yo, 6 ga qalbinglar sotib oldi, ikkovinglarga, xudo xohlasa. Bo'ldi, maza qilib, mana qiling. Bo'ldi, xursandchilikman. 50 so'm berasiz, bo'pti, turib olmang. Ishim rosa zaril. Ishim rosa zaril. Shuning uchun ketyapman. Biz ham sotamiz. Ishim rosa zaril, to'g'risi. Bir dona mashina sotmadim. Alo. Keling aka. Berasizlarmi, bermaysizlarmi akaga? 6 ga ham bermaysizlarmi? Oltin tepasiga Ha? beramiz. Oltin tepasi turib. Oltin tepasiga bersa jinni foydalanamiz. Sizlardan olib berarmikin aka? Yo'q, o'zlari ishiga beradi. Anaqa birovga emas, ishi bor ekan. Oltin tepasida turibdi-da bu. Mana shu yerda bozorda. Mana shu yerdan mana shu odam beringlar unda shu nasib qilgan Yo'q. bo'lsa. U ham shu yerda u ham. Endi mashina oldinmi olmadimmi bilmaymiz. Ichida oltidan o'tsin sotamiz. Bormi Koreyalar boshqa? Bor. 2000 yurgan aka. 25 2000 yurgan. 2000 yurdi. Tunuka, balon, metan hamma yoq joyidan propandan. 50 talik propan поколение qo'ygan, tunukasi qalindan qo'yilgan aka. 2000 yurgan. Puluchi shitirga. Shitirga aka 8 deyapmiz, yana tushib beramiz. Aybi mashina dirkali chizilgan. Shu yerda ozgina chizig'i bor ekan. 8 dan ham tushib beramiz. 25 Faqat naqd pul? 2000 yurgan naqdga sotamiz. 5000 6000 puli bo'lgan kelishaveramiz. Pul nomerni ayting-da. 90 216 10 22. 90 216 10 22. 22. Toza ko'rsatib qo'ying, to'g'ri aka, chizilma xolos. 8 dan ham o'tib beraman. Xo'p, ichki holatiga mehr berasizlar. 50 talik propan hamma yo'q joyida. Xo'p, assalomu alaykum vatandoshlar. Andijon moshina bozoriga kelib oldik, xudo xolasa. Labolarga yetib keldik. O'zbekiston, Koreya hamma yo'g'ini borini olib beramiz, xudo xolasa. 22 yoshlar chiqib, mana ro'za Ramazon oyining 4-kuni, xudo xolasa, hammaga sabr. Xo'p, 193 ming yurgan ekan. Краска qanaqa aka? Краска полный sepilgan. Mashinaga? Rama butun. Rama butun, полный sachilgan. Toza aka, bu 5 aka. Nechi pul puli? Toza? Ha. 21. Mana aka. Puli nechi pul puli? Sotib yubordik. Qaysi edi? Buni qancha ketdi? 5800 dan tushib beramiz. Son. 5800 kami bor. Motorlarni qildirib qo'ydik, benzin yuradi, gaz yuradi. Hamma yo'q joyi. Motor zo'r, ramalari butun. Ha, nechi sotilgan? Bu 20. 20 mi? 54 5450 ga sotildi. Qancha yurgan bu? 140 ming. 140 ming yurgan, tozami? Toza ekan. Sotilgan variantlari ham ko'p. Bunga nomerni aytib qo'ying. 97lik 175 01 00. Ora churada nomer ham aytilmay ketib qolishi mumkin akalar. Ha, sabab hamma ro'za tutgan kelib alg'ov alg'ov ham bo'lib ketyapti, gap so'zlar bor. Assalomu alaykum. Nimalar bor? Necha yil aka buni? 22 23. 22 ga 23. Qancha yurdi? 44 ming. 44 ming. Tozami? Tap-toza. Metan, propan? Metan. Metanda. Ishtirga necha pulga berib yuboramiz aka? Ishlariga 66 ga beramiz. 6600. Variant barter. Naqdga. Naqqa gen chiqadimi? 2 marta. Nomerni bering aka. 94lik 155 33 20. 22 ga 23 dedik, a? To'g'rimi? Hatto tunikasi bor ekan, balon bor. Qo'l taqasizlar, linoleum qo'llik bor. Metan. Корейский lar yo'q, корейский lar. Nima yo'qolib ketyapti корейский lar? A? Xo'p, assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? 2025 dan boshlab Boshlanib bo'ldi. Charchamayapsizmi? Adashmasam 25 dan boshladim. Rahmat aka. Qo'ldan kelganicha omad ichib. Qanaqa bo'lib ketyapti, chalkash malkash bo'lib ketyapti ozgina. Aka, 11 ming yurdimi? 11 ming yurgan. 25 11 ming yuribdi, top toza. Ha. Chixol, pixol, mo'lik, barsar hamma yo'q turibdi. Hammasi bor. Metan, propan. Propan. Propanda aka. Bunaqalar ham yangi. Aka, bu naq pulga nechi pul endi? Ha, bozori bo'ldi, aytaveramizda. Mayli. 8 mingga savdosi bo'ldi, bermadik. 81 ga beramiz. 83 narx aytyapmiz. 2025 hujjatlari hamma yoq joyida. 100 so'm qolibdi. 100 so'm qoldi. Ochiqchasiga tortishishni keragi yo'q Ha, ekan. ha. 11 ming yurgan, 25. Ha, Toza. toza. Nomer. Nomerlarimiz 97 059 70 01. Mana shumi? Ha, qo'shimcha nomer qo'yamiz. Mana shu nomer ekan. Shunday skrinshot qilib olasizlar. 100 so'm qolibdi-da. Bitta qalon yangi. Qo'l qo'l barsar. Pishib qolibdi past savdosi. Mayli aka, savdongiz bersin-da. Xo'p, bu tentovkachi yili qanaqa ekan buni aka? Buni qo'ymay qo'ramiz. Yili qanaqa buni? 24. Pulichi aka? 7,5 ga beramiz aka, bo'ladi. 24 26 ming. 7500. Bo'lish, a? Bo'lishi. Nomer qo'ymay qo'yamiz dedi. Haligi aytadi akalar, dehqonlardan oling deydi-yu. Hamma yerda dehqon akamiz. Uni yili qanaqa ekan aka? 21. 21. Uzun ha? Kaltamas ekan uzun 21. 21. Balonlarni qo'yib qo'yibdi. Klasslar toza. 223 mingmi? Toza, ha? Moskarovka nima deyapti? Moskarovkalarda yaxshi, xudo xohlasa. Eshik shumka ekan a? Qatti tuniga akalar. Puli nechi pul aka? 6200 deyapmiz. 6200. 5,5 ming berishyapti, bermayapti. 6200 kami bor, 5500 ga berilmayapti bugun a? Shu bozorga. Nomer bering aka. Nomerimiz 90lik 547 17 07. Variant, variantlar bo'lyaptimi? Yo'q, bu variantga bu chiqmaydi, buni o'tkazib olish kerak. O'tkazib olishga o'tib beramizmi? Endi ichimcha yo'lni qilib beramiz. Yo'lni qilib beramiz a? Bu mashina starali ekan. Oddiy balon ham ochib qo'yapti mashinani. 10dan boshlang, shefim. Assalomu alaykum, Ramazonlar bilan charchamang. Yuribsiz? Rahmat, Uydalar yaxshimi? Charchamayapsizlar. Mana shu terib qo'ydim. 25 mi bu? 10 ming yurgan, toza. 25, 10 ming yurgan, top toza, tentovka, ruxsat hamma yo'g'i bor a? Noyobidan. Metan, propan. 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 Propan benzin. Buni uni ko'rsating. Narxini aytaymi buni? Pulini aytaylik-da. 9000 kami bor. 9000 kami bor. Ha. Hozir bir ichlarini ham ko'rsatib qo'yayda. 10 ming yurgan. Mana akalar. Ichlariga o'zinglar Ham ko'rsatib qo'ying aka. Ichga endi o'zinglar ha, nima deydi? Mehr berasizlar ekan salonga. Tunikasi ham qalinidan. Tomlariga dor qilingan. Shumka, panerga qilib. Mashina haladendagidan so'rayapti, yo'qmi haladendik? Halidan iborat sotib yubordik. Xo'p, 3 ta 4 ta mashinaga bitta nomer qo'yamiz. Tirikchilikdagi akalar. Endi nima desanglar deyaveringlar. Ha. 24. Hozir gap tugatib qo'ydi aka. Shoshilmang. Bitta ikkitasi aytibdi, sen faqat olib sotarlarni qo'yyapsan, shular bilan birga ish qilyapsan deb. Ana hozir aka u yerda bitta dehqon akamiz bilan gaplashdim-da. Mashinani ma'lumotni ayt, nomerni qo'ymay qoling deyapti-da. Endi hali toqati yo'qda alo-aloga. To'g'ri. Endi Lekin bozorga dehqondan arzon aytyapmiz biz narxni. Yo'q, bozorga chiqqandan keyin aka men yurmayman, u aka dehqonmiz, siznikini olib beraman. Vaqti kelsa ko'pchilik biladi ham. Ish olib sotar deb qo'yadi. Mana tirikchilikdagi akalarni tez bitadi-da. Masalan, oldingiz mana 10 mingga misol. Ha, ha. 100 so'm bersa beraverasiz. Ha, beraveramiz. Tumalasa Endi bu gapim bilan dehqonlarni yomonlamoqchi emasman. Prosta har xil odam bo'ladi-da. Shuning uchun akalar xafa bo'lish yo'q. Bozorga keldim, bir chekkadan olib beraman. Yoqtirgani ma'qul kelib qolsa olaverasizlar. 24 80 ming yurgani toza. Toza. Xo'p, bitta balon qo'yilgan. Kumushli balon qo'yilgan. Tent bor buni ham Ruxsatlari akalar. bor buni ham. Ruxsatlari bor. Ichlarini ham ko'rsating, chuqur poli bo'lgan. Tom bagajlariga doir. Puli nechi pul bunisini aka? 7,5 ming kami bor. Sumkalariga doir bo'lgan. Sumkalari bor, linoleum, chexol. Akalar mana. Katta bak bor, hamma yo'q bor, bekamchi. Orqalarini ham ko'rsatib qo'ying. Eshiklarni yurovkasi ham yaxshi ekan ammo. Mana. Tunuka, chexol, xullas, fanera hamma yo'q joyida. 7500 kami bor a buni? Kami bor, ha. 7500 bunisini kami bor. Bunisi nechi yil? 23 ga 24. 23. 7000 kami bor. 23 ga 23 ta oxiri. Ha, 23 dekabr. Ha, bunisi 7000 kami bor a. To'rtta baloni yangi tunikasi, yangi chexol polilar, yangi, hamma yo'g'i tayyor bu ham bekam. Qancha yurganmi? 69 ming. 69 ming yurgan ekanlar mana 7000 kami bor. Endi tugadimi mashinalar aka? Yana bor. Bu Pul nechi? arzonidan. Bu kalta bort emasmi? Yo'q, uzun. Uzun. 16 toza. 16. 130 ming yurgan. Toza 130 ming yurgan. Ha. Nechi pul bu? 54 kami bor. Damaslar bo'ldi narxi. 5400 kami bor. Kami bor, ha. Mashinalarimiz hammasi gen chiqadimi chiqmaydimi? Chiqadi. Gen chiqadi, muammo yo'q. Nomerni berasizmi endi to'roviga? 93lik 255 0777. Mana nimada ham bor. Video qilib qo'ysangiz. Skrinshot qilib olasizlar akalar mana. Ikkita, xudo xolasa, ikkita tentovkasi turibdi, ikkita bortovoy akalar. Aloqaga chiqa olasizlar. 24 soat yon. Muammo yo'q. 1-2 so'm foydasi bo'lsa shart beraveradigan Beraveramiz. akalardan. Aka charchamang a. Katta rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Shunaqa gaplar akalar. Tugadimi aka? Nima bor aka siz? Ha. Tijorat topib qolibmi? Men aka nima deyapti, siz bilan o'tib ketgandim. Hop, ketdik bu yoqqa qator olib ketaveramiz. Aka yili qanaqa buni? 2021 aka. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? O'zingiz mashinangiz? 87 ming yurgan. Mos korobka yaxshimi aka? Jim. Jim. Kraska qayerda bor aka? Kraska yo'q. Top toza. Nechi pul aka? 7300 deyapmiz aka. 7300 kami bor a? 60 qilcha bermayapmiz. 6300 dollarga bermayapsiz. Gen chiqamiz chiqmaydimi aka? Любой dokument chiqadi aka. Muammo yo'q. Muammosi yo'q. Ayol kishi dadam bilan ham mingan. Hatto men ham minmaganman bu mashinani. Ha? Любой dokumentni beraveramiz. 500 kilodan oshiq yuklanmagan. Material kiyim-kechak sotilgan bu mashina. Qayt mashinasi aka? Sharxonda mashina. Nomeringizni bering aka. 97 87lik 439 20 26. 87 lik ham bor. 87lik. Yumes. Aka mana dehqonchilik deyapsiz. Ko'proq manaqa ma'lumot bersa sizga o'xshab aka dehqonlar. Ko'p tortinadi aka, nomer qo'ysam qulog'im u bo'ladi, bu bo'ladi deb. Telefon qilishaversin. Gap Sizga yo'q. bunaqa o'ylanadigan joyi yo'q. Gap yo'q. Salom. Savdoyingiz bersin aka. Mashina benzin metani? Ikkovi. Mana shunaqa bo'lsa dehqon degan shat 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 olib qo'yib ketaverasan. Xo'p, navbatdagi mashinamiz. Yili qanaqa bu namak? Ayting. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Eshiklar shumkasi bor ekan a? Ukasi bor aka. Nechi yili? 24 60 ming yurgan. 63 ming yuribdi, 24. Toza. Xo'p, bunimiz Metallari bor. metan benzin a? Aha. Puli nechi pul aka? Ular aka 7,5 mingga o'tib beramiz. 7500 kami bor a? Ha. Gen chiqadimi chiqmaydimi? Gen chiqadi. Variant barter bormi yo'qmi? Yo'q, naqqa. Naqqa gen chiqadi, 7500 kami bor. Kami bor. 91 479 24 15. Akalar bosib olaveramiz akalar. Xo'p, ketdik mana shunday terib beraveraman. Bu menimcha ko'rinishidan necha ekan buni yili aka? Ya, sotilgan variant. Necha yili sotilgandi? 13. 13. Necha pul? 485 ming yurgan, 5300 ga sotgan. 5300 ga ketdimi? Geni bormi? To'g'ri. 13 koreyskiya. Metan propanida 2013 5300 dedi adashmasam. Metan propan. Koreyskiy baribir bo'ladi. Ko'rinishi ham bo'lak. Bir xilda dedi, bittasi bir xilda emas. Ko'rinishida ham bo'lak chalaqasi. Bu sotildimi bu? Endi sotilyapti. Uni sotildi narigi ko'p. Shu bolaga ayting, buni yozing, Ko'rdim sotilganini. yozing. Bu necha yili buni? 2018. 18 o'zimizniki? O'zimizniki Asakani bog'i. Yo'q, o'zimizni labo demoqchiman. O'zbekiston 2018. 360 ming yurdimi? Ichiga o'tmagan. 360 ming yurdi. Yurgan. Moskarovka qanaqa ekan? Moskarovka motor zo'r aziz. Joyida? Bizdan bu yoq. 2005. Puli-chi puli? Puli akalar bo'ladigani 5000 ga berib yuboraveramiz. Nomerni aytib qo'ying. 93 449 31 50. Metan benzin a? Metan benzin 18 dedikmi? 18. Mana shu oldida bor ozgina. Mana shu oldida ekan akalar. Mochi sotildimi yo'qmi? Yo'q, aslida yozing 2005. O, Koreya ekan a? Koreyasi, originali. 2005. Endi bu yerda sepilgan. 425 ming пробег. Chaqa chuqa bor a? Chaqa chuqa bor. Tormoz yuzatdi, moskvaga yaxshi uka. Nechi pul bo'lishi? Buni bo'lishi 3900 ga beramiz. 93 lik 449 31 50. Aloqaga chiqaveramiz akalar, корейский keraklar. Sizlar yurganlar bo'lsa, bosaveradigan xonasi bor. Borsang yugurib kelasan. Nima bo'lyapti bu yerda? Hozir birov mashinasi sotsam 100 dollar beramiz. Bo'ldimi? Buni ham bermay yuboramiz. Qaysiga bo'lyapti? 59. Yili nechi? Yili nechi ekan aka? 22. 22 tozami? Toza petnosi bor. Toza petnosi bor. Qancha yurgan aka? Hop, xursandmisiz? 78. Oy, demay qo'ying. Yo'q, siz jichchasini so'rayapsiz sizdan. 5900 dollarmi shunda? Naq bersiz 5900? Naq 5900. Siz o'zi ham bir qadam mayoqqa ham, mayoqqa ham, chapga ham, o'ngga ham Mana qilasan. 6000 gözlab turibdi. Ha? 6 gözlab turibdi aka. Telefon bilan kelib olish sherik emasmi siz menga? Men sizni sherigingizman aka. Хороший, плохой полицейский rolni o'ynamayapsizlarmi menga hozir? Men aka siz tarafdan Xursandmisiz? ko'ryapsizmi? Ha, bering barakani bo'ldi, qo'ying. Unga to'g'ri kelmaydi. Voy, Jinday gap, o jindagini Alloh bersin hammamizga. Hazil hazil man savdo olyapti, lekin seryoziy savdo olyapti. Mana mard savdo olyapti ammo to'g'risi. Mana 1,5 soatdan beri yuragingiz ezgilamadi, kelib 5 kerak, 52 kerak deb, to'g'rimi? O sheriklar shekilli. Yo'q, o qora akalar, sherik akalar. Qo'shnilar. Qo'shnilar, aka bilsa devormaysiz, man kelingmi? Nasib sizda shekilli o'zi o'tgan safardan. Ha, tinchgan bir narsa deb pishirib qo'y. Chicha qoldi deyapti. 59 erdi. Necha yili? Siz bozor odamisiz u. Voy, nima hozir yuryaptimi? Sotib maza qila oling. Aka, Bitta baraka ko'rdingizmi bugun? Sotdingizmi? Ishlarga sotdingizmi? Nechi pul? 4 minglik mashinani 3,5 ga bergandir. Siz ishlarga. Ha, o 5,5 ming mashinani ishlarga 59 deyapman. Bering. Demaslar meni. Kelingmi? Agar qo'limizda ikkita uy bo'ladigan bo'lsa, berilaveradi. Har birimizda ikkita uy bo'lishi kerak. 2013. Akalar, Barcha barchasi. Koreyskiy 2013. Hech hamma yo'q qilingan ekan. Sumkasi bir silo yengil. Oltin ustiga deyapman. Yo'q, aka. Bizga ham tirikchilik. Yo'q, foyda qilyapsiz, yuryaptimi? Aka, Ziyon qilayotgan bo'lsa qo'shdim 50 dollar. Yo'q. Oltiga berdingizmi? Bo'lingan Ziyon yo'lga qilyapman desangiz. Nima bo'lmayapti hali? Endi raziliyat qilamiz-u. Bir-birimizni Bermang. sovg'a chiqmay. Bunda bo'lmaydi, yo'q. Yo'q, mashinadan keyin sen olaversan deb bitta qo'taman. Chidamaymiz. Chidamaymiz. Bo'ldi, bering, xursandchilik. 6 ming pul sanab ber, bo'ldi, bo'ldi. Xursandmisiz, ketdimmi ishga? Aka, 6000 ga oldik, 6000 ga bering, 6000 ga. Foyda qilyapsizmi, dumalayapsizmi? Soting aka buni yetolamasda. Baraka deng. O, eldan Mansur aka, nari bo'lsa 50 dollarga qolib ketdi. Baqir chaqir qilib yubormaysiz. 5350 dollar dedim men. 5450 50 dollarga qolib ketdi aka. Oling shu mashina aka, olib kelyapsiz yaxshi mashina. Biz bermagan pulimizga nima qilmayapsizlar? Hozir Endi bermagan bozor ketdi-yu. Yo'q, aka, xudo xolasa buni Mana turibdi, mana yanimda beradi hozir deydigan odam bo'lsa ekan. Mana cho'ntagida turibdi. 4 minglik mashina beraman deb chiqdim. Ming'illor, mana 6000 qilib yubordim. O, sancho. Toza aka, jicha petmon. Ha? Boshida bor-da. Yo'q, hozir sancho. Bering aka. Aka, beraman, jon aka. Jamshid bir narsa desangchi, mana ish ko'p, tambillatib qo'shyapti. Aka biladi mashina olishni. Aka Hop, 13. Kraskasi Qatib qoluvdik mashinada, ha. Ha. 370 ming yurgan, kraska toza, bortlariga chashtirib qo'yganmiz. Xohlagan hujjatda bo'ladi. Pulichi. Metan propan 6300 dan tushib beramiz. Nomerni aytib qo'ying keyin. 95lik 877 40 42. Mana oqni ham olib qo'yasiz. Ana shu nomer unga ham. Necha yil uni? 11 160 ming yurgan, shopir tomonda kraskasi bor. Pulichi. 6000 dan tushib beramiz. 30 Ikkovi olishga. bitta. Ikkovi bitta. 30 olishga o'tib berasanmi? Koreyskiy variantlaridan akalar. Netan propan dokumentda hech qanaqa muammosi yo'q ekan, xudo xohlasa chiqaverar ekan, xohlaganinglar. Ketdik. Bu yili necha bo'ldi amaki? Aka, 6 yili. Assalomu alaykum. 6? Koreyskiy? Koreyskiy aka. 2006-yilda ishlab chiqarilgan koreyskiy. Bu izotermizmi aka endi? Aka, udari qanaqa endi kaltagi? Kraskasi bor, udari yo'q aka. Chaqa-chuqa bo'lgan a? Ha, eski mashina endi 2000. Moskaroka hamma yo'q joyidami? Ha, umuman tovushi yo'q. Propan, metan. Metan. Metanda. Propanga Yo'q. Yo'q, metanni o'zida. Nechi pul endi aka bu mana shu izotermiz holatida? 4,5 mingga o'tib beramiz aka. 4500 kami bor a? Xudo xohlasa. Mana akalar, yurish turish hamma yo'g'i chotki. Narsaga ham kelishaveramiz aka. O'zi minib yurgan mashinami? Yo'q, o'zim bilan. Nechi pul bilan kelishamiz narsaga? 2000 bilan kelishamiz. 2000 bo'lsa, xudo xohlasa beraveramiz a. Nomerni ayting. 90lik 383 50 10. Mana akalar. Koreyskiy bugun ko'plar chiqibdi ancha bor. Generalniy просто любой документ beradi. Dokumentda muammo yo'q a, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar akalar.